keyin domla yana bitta fikrim bor <laughs> edi agar misol qanaqadir siyosiy ma'noda fikrmmikan yoki bilmadim misol mana juda ko'p kinolarni kuzatamiz yoki bo'lmasam amerika yoki rossiya shu media sohalarniko'rganman e'tibor qiladigan bo'lsangiz amerika kinolarida ham doim amerika bitta qanaqadir o'rta yerga borib bitta operatsiyani zo'r qilib kelgan odamni qutqarib kelgan yoki iroqda qanaqadir oilani qutqarib kelgan yoki bo'lmasam portlashda tasirib qolgan shu to'qsoninchi yi yildan hozirgacha hamma shu kinolari jangari yoki shu qanaqadir detektiv kinolari hamma shu o'rta yerga borib hali qanaqadir guruhlar bilan doim yaxshilik qilib kelgan bo'ladi yoki bo'lmasam cnn boshqa boshqa uh, ko'p joylarni kuzatsagiz ham doim amerika shu bitta joyni qutqarib kelgan rossiyani samolyotini o'qigan yo turkiyadan himoya qilgan ya'ni shu darajada katta kinoga mediaga pul tikib orib amerikani faqat shunaqa ko'rsatib yuborishganda ya'ni faqat amerika haligi boshqa davlatlar uchun xaloskorlik o'zi aslida unaqa bo'lmas unaqa emas lekin shunga katta nima qilib yuborishgan katta pul tii shu mediaga nima qilishgan ya'ni o'i o'zingiz ham xabaringiz bo'lsa kerak amerika askari o'lsa rosa qanaqadir marosimlar o'tkazgan lekin bu yerda ming minglab odamlarni qancha nima bor ekan hech kim gapirmaydi indamaydi misol yevropada ham o'rta yer haqida yoki bo'lmasam aytaylik o'zbekiston desangiz hammani xayolida faqat tepasida faqat vertolyot uchib yuradi faqat qanaqadir qurolli hujumga uchragan ularni qutqarish kerak yoki man san uchun afsusdaman sanga duo qilaman shunaqa gaplar gapirishadida ularga biz qanday nima deganimiz ma'qul misol man ko'pincha mana o'zbekistondanman desam o'ylanib ham turadi o'zbekiston qanaqa joy ekan bu uddiki afg'oniston yoki qo'pol qilib aytganda faqat bomba tushadigan joy deb o'ylaydida ya'ni shu darajada ular <laughs> miyasiga kirgizib yuborishgan <laughs> boshqa yangiliklarda yotubham faqat shuda haligi musulmonlar o'zi aslia yaxshilik qilgan yoki musulmonlar o'zini kurashayotgan narsasi yo'q ularga nima deyishimiz mumkin bo'ladi ularga ular bilan tortishish joiz bo'ladimi yo unaqa emas munaqa tinchlik joyda yashayman deyish qanday nima demaslaa berasizlar ya'ni o'zbekistonni tushuntirish uchun ularga juda ko'p savol berdingiz umumiy ma'noda axborot hurujlari to'g'risida so'rayapsiz <laughs> axborot <laughs> qurujlari axborot <laughs> markazlari tomonidan uyushtiriladi bu aniq jurnalistik qurol to'rtinchi hokimiyat deyiladi atomdan kuchli hisoblanadi qurol gollivud yiliga yetti yuzta kino ishlab chiqarsa yetti yuztasini hammasi islomofobiya amerikani maqtash o'g'rilarni maqtash o'zlarini e, qahramon qilib ko'rsatish qo'rqmas jasur qilib ko'rsatish e, ya'ni e, muammodagi -mu xalqlarni qutqaruvchi qilib ko'rsatish bu ong ostiga qilinadigan yigirma beshinchi kadr e, stilistikasi butun insoniyatni shunaqa tarbiya qilish uchun harakat qilishadi aslida unday emas amerikani boyligining Hmm, aksar ya'ni katta qismi urushlar ustida yer yuzida urush bo'lar ekan ularning siyosati kuchli bo'lib turaveradi boshqa millatlar ixtilofga janjalga kirar ekan ularni oshiqlari olchi bo'laveradi biz ularni e, bu o'yinlarini buzish uchun o'zaro o'zimizni to'g'ri ta, tanib olishimiz kerak albatta unaqa masalalarda e, ilmiy bahslarga kirishish kerak biz haqqimizni talab qilishimiz kerak amerika sehrli diyor deb uni maqtayveradigan odamlarga laqqa ishonib ketavermaslik kerak amerikadagi hayot tarzi umuman boshqacha u bizni masalan o'zbek zabon millatimizni o'zbekistonni uh, o'zini qadimgi an'anaviy urf odatlarini ular havas qiladi amerikaga ko'chib borgan odamlarda eng katta tashvishlardan biri shu eng katta tashvishlardan biri farzand tarbiyasida yutqizib qo'yyapti ular farzand tarbiyasida xatarni ko'rib turibdi ular amerikada yashayotgan bola oila amerikaga o'rnashadi ish joyi amerikada rizqi amerikaga bog'liq bo'lib qoladi go'yo farzand bola chaqalar amerikada o'qiydi ular o'rtoq orttiradi bu bu yurt bizni o'zini eski qadimgi ota yurti ona yurtidan uziladi endi ular bu yoqqa kelishni kattalari xohlasa ham bolalar xohlamaydi ular <laughs> o'sha o'sha hayotga ko'nikib bo'lgan iymoni e'tiqodi urfiy odatlari tili tarixi qadriyatlari bilan himoya qilinmagan oilalar bo'lsa ketdi ular ularni ikkinchi uchinchi avlodi nima bo'lsa bo'lib yotibdi hozir amerikadan turib qichqir qichqir qilayotgan akrom mahmud deganlari boru bolalariga garantiya yo'q ularni ularni bu qichqir qichqir qilishligi hayotidagi alamdan o'zi uchinchi to'rtinchi avlodi gey bo'lib ketib qolsa hech narsa qilolmaydi hozir o'sha akrom mahmudni o'g'li to'qqiz bir birga telefon qilib meni dadam geylikdan meni qaytaryapti desa olib qo'yadi bolani qo'lidan bu amerikani faqat pul bilan kuch bilan bosim intrigalar bilan maqtayverish işte, to'g'ri emas kinolar shunga yo'naltirilgan o'g'rilar maqtaladi biror dona kino kin yo'q gollivudda musulmonlarni maqtagan orada bir bir gaplar bo'lib qoladi lekin asosan islomofobiya islomiy kiyimlarni yoniga terrorni qo'shiladi shuning uchun u sal kengroq mavzu edi albatta o'zingizni diningiz qadriyatlaringiz aslingizni esdan chiqarmang qayerda bo'lsangiz ham bizni tariximiz bor biz kecha paydo bo'lgan davlat emasmiz amerika kecha paydo bo'lgan amerika ikki yuz yil bo'lib bol atrofidagi davlat bu yer yuzida yangi paydo bo'lgan davlat unga ham bilasizmi kimlar borgan yevropadagi o'g'rilar muttahamlar qaroqchilar shunaqa odamlardan qutulish uchun kemaga solib jo'natib yuborishgan ya'ni mojaro ishqivozlaridan paydo bo'lgan amerika kolumbni kemasiga o'tirib borishgan undan keyin yana kemalar u yoqqa odamlarni olib borgan yangi yer yangi joy o' asli indeyslarni joyi amerika <laughs> umuman qizil e, qiziltanlilarni joyi amerikadagi hozirgi iqtidorlar hozirgi Iı, amerika mening diyorim deyotganlarning aksariyati bosqinchi bosib olishgan meksika taraflari hozirgacha o'zlarini haqqini talab qiladi ular shuning uchun amerika meksika bilan o'rtada problema bo'ladi da har doim shuning uchun ular to'g'risida unaqangi bo'rttirilgan shirilgan sharsimon xabarlarga aldanmaslik kerak bizni o'zimizni oila institutimiz mahalla madaniyatimiz diniy e'tiqodiy udum urflarimiz bilan muhofaza qilishimiz kerak dunyoni xohlagan joyda yashashga haqqingiz bor haqqingiz bor lekin ogohlantiradi ulamolar kelajakda farzandingizni dinidan axloqidan talofatga uchrash ehtimoli bo'lsa u joylarda yashash karohati bor deydi o'sha ehtimol şey bo'lsa ehtimol bo'lmasa bemalol himoya qilib qiling farzandingizni dunyoni xohlagan joyida yashang muammo yo'q ular hozir bu xavotirni o'zlarini ichida gapiryapti o'zlarini ichida nechta birodarlarimiz bor xotini bilan borgan ayol kishini o'sha hissiyotga ko'proq berilishligi ta'sirida ba'zi oilalarda ayol vaziyatni ko'rib huquqni bilib olib shart hukumatga shikoyat e, qilgan bolalarni tortib olib erini amerikada проблемaga tiqib qo'ygan qancha odamlar bor oilalar shaxsan taniyman ayolga hech narsa qila olmaydi nimaga ularda urf odat boshqacha ularda urf odat degan narsa yo'q qonun qonun tamom odamlarni robot qilib tayyorlanadi pul topsangiz shaqir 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 pul tushaveradi счетуngizga счетni ko'rib odam puliga ishqivoz bo'ladi ishlamasangiz shaqir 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 pul ishlab ketaveradi ko'zingizni oldida kamayadi odam robot bo'lib qoladi keyin pulamasdan turib ishlaydi 16 soat 18 soat mashina haydab taksistlik qiladiganlar bor amerika 8 soatdan keyiniga pul bermaydi o'zi davlat uni taqiqlaydi lekin undan keyiniga e, odamlar bilan shaxsiy shartnomalar bilan pul ishlashadi chunki pul ishlashlik ustiga qurib qo'yilgan kapitalizm kapitalizm pul asosiga qurilgan davlat pulingiz bo'lsa odamsiz pulingiz bol, pul bo'lmasa odam emassiz uyerda hamma narsa shunga qaratilgan shuning uchun odamlar u joyda nima qilishadi pul uchun hamma narsani qurishadi mo'ljal reja pulga asoslar bo'ladi kinolarda ko'rsatilayotgan narsalarni ko'pi sharsimon xabarlar bismillah salomat bo'ling rahmat domla xizmatlaran chara alloh muvaffaq qilsin sog' bo'ling